Shayx janoblari farz, vojib, sunnat, mustahab, muboh, harom, makruh va mustakrah amallarini ta'riflab bersalar, bulardan boshqa yana amallar bormi? Dar haqiqat, mu'min musulmon erkak ayol barcha kishi bu kabi demak amallarni bilib, oralardagi farqlarni tushunishlari, ularga tushungan holda e'tiqod va amal qilishlari o'ta muhimdir. Nihoyatda yaxshi bir ma'lumot olgan odam ana shu narsalarni ajratsa, ularga amal qilsa, inshaalloh bu dunyoyu oxiratida o'ziga yaxshilik kasb qilgan bo'ladi. Ana yuqorida aytilgan va aytilmagan hukmlar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, birinchi farz amallar to'g'risida gap boshlashimizga to'g'ri keladi. Farz degani nima degani o'zi? Shariat demak ta'rifida shariat qilishni jazm ila shubhasiz va qat'iy dalil bilan talab qilgan ish farzdir. Ya'ni talab qat'iy jazm ma'nosida qilingan, o'sha qilingan dalil ham qat'iy. Uni hech bir boshqaga qabrib bo'lmaydi, faqat bir ma'noni ifoda etadi. Farz amallarga misollar keltiradigan bo'lsak, ko'p ular, shulardan ba'zilarini aytib o'tamiz. Qur'oni Karim ila sabit bo'lgan farz amalga Islomning 5 rukuniga o'xshash amallar kiradi. Shahodat, namoz, roza, zakot, haj kabi. Mutawatir va mashhur sunnat ila sabit bo'lgan farzga namozda qiroat qilish misol bo'ladi. Namozda qiroat qilish farz. Ana o'sha mutawatir va mashhur hadislarda sunnati mutahhara bilan sabit bo'lgan farz amal. Ijmo ila sabit bo'lgan farzga 4 xil taom: bug'doy, arpa, xurmo va tuzlarning ba'zilarini ba'zilariga nasiyaga sotish haromligi kiradi. Shariat bo'yicha farz amalni qilish lozim va lobud narsa. Uni qilgan odam savob oladi. Juda katta ulkan savob oladi. Farz amalni qilmagan odam osiy bo'lib iqobga qoladi, ya'ni azobga uchraydi. Bu dunyoda Allohga isyon qilgan shaxs sifatida har bir qilmagan farz amalini hisobi olib boriladi va oxiratda ana shu har bir qilmagan farz amalini o'ziga qanchalik azob belgilangan bo'lsa, o'sha osiy banda mazkur azobga duchor bo'ladi. Farz amalni inkor qilgan inson: "Men bunga ishonmayman, bu farz emas, nima bo'pti?" deydigan ma'nodagi e'tiqodda bo'ladigan odam kofir bo'ladi. Alloh taolo bundan narsadan o'zi asrasin. Ikkinchisi vojib. Xo'p, vojib o'zi nima? Shariatda qanday narsalarni vojib deydi degan savolga javob beradigan bo'lsak, shariat qilishni jazm ila, ammo qat'iy bo'lmagan dalil bilan talab qilgan amal vojibdir deyiladi. Bunga fitr sadaqasi, vitr namozi va ikki id namozlari kabi amallar kirib, mana shularni vojib amallar deyiladi. Vojib amalni ado etish ham har bir mu'min, har bir musulmon uchun lozim va lobud ishdir. Vojib amalni qilgan odam savob oladi. Lekin vojibning savobi farznikidan ozroq bo'ladi, farzniki ko'p bo'ladi. Vojib amalni qilmagan odam osiy bo'lib iqobga qoladi, ya'ni azobga uchraydi qiyomatda. Shu har bir qilmagan vojib amalini hisobi bo'lib, ana shu hisobga yarasha mazkur amalni qilmagan bandaga qandaq azob beriladigan bo'lsa, ana shu azobini tortadi. Lekin vojibning iqobi farzning qilmaganini iqobidan ozroq bo'ladi. Vojibni inkor qilgan odam kofir bo'lmaydi, balki fosiq bo'ladi. Bizning Hanafiy mazhabimizdan boshqa mazhablar farz va vojibni bir narsa deb tushunadilar va ikkisini qo'shib vojib deb ataydilar. Ammo Hanafiy mazhabi yuqoridagi daqiq farqni e'tiborga olib,
ikkisini alohida hukmlar deb biladi va ularni yuqoridagi aytganimizdek ta'riflab, ularga bo'ladigan savob yoki azoblarni ham ajratib baholaydilar. Uchinchi amal sunnat. Shariat qilishni jozim bo'lmagan holda talab qilgan, uni qilgan odam savob olib, qilmagan mazhabmat qilinmaydigan, ya'ni yomonlanmaydigan amalga sunnat amal deyiladi. Buning misoli qarz oldi berdisini vasiqa sifatida yozib qo'yish haqidagi hukm. U sunnat, qilsa yaxshi bo'ladi, qilmasa demak gunohga qolmaydi. Sunnat amalni qilgan odam savob oladi, uni tark qilgan odam iqob qilinmaydi. Unday kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning malomatlariga va itoblariga qolishi mumkin. Hanafilardan boshqalar sunnatni mandub, nafil, mustahab, tatavvu, ihson va hasan kabi nomlar bilan ham ataydilar. Hanafi mazhabidagilar esa sunnat bilan mandub va mustahabning orasida farq bor deydilar. Sunnat ta'kidlangan amal bo'lib, dinda lozim bo'lmagan, ammo uni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam doimiy ravishda qilib yurganlar va ahyonda uzrsiz tark qilgan amallardir. Mandub yoki mustahab bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam doimiy qilmagan amallardir. Hanafiylar sunnatni bir necha turga taqsimlaydilar. Birinchisi, sunnati muakkada. Bunga jamoat namoziga o'xshash amallar kiradi. Ikkinchisi, sunnati mashru'a. Bunga dushanba va payshanba kunlari roza tutishga o'xshash amallar kiradi. Uchinchisi, sunnati zoida. Bunga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yemoq, ichmoqlari, kiyinishlari, yurishlari, uxlashlariga o'xshash ishlarga ergashmoq kiradi. Mazkur hukmlardan to'rtinchisi harom. Harom nima o'zi? Harom shariat tark qilishni shubhasiz qat'iy dalilga suyanib jazm ila talab qilgan narsa haromdir. Odam o'ldirish, aroq ichish, zino va o'g'irlik qilish kabilar harom ishlar, amallar hisoblanadi. Haromdan chetda bo'lish farzdir. Uni qilgan odam uqubatga sazovor bo'ladi. Haromni ma'siyat, gunoh kabi ismlar bilan ham ataladi. Haromni inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Ya'ni shariatda bu narsa harom desa, yo'q, harom emas, bo'laveradi degan odam kofir bo'ladi. Alloh taolo bundan o'zi asrasin. 5-chi hukm makruhi tahrimi, ya'ni harom hisoblanadigan makruh. Shariat ahad xabarlarga qat'iy bo'lmagan dalil ila tark qilishni jozim ila talab qilgan narsa makruhi tahrima bo'ladi. Bunga birovning savdosi ustiga savdo qilish yoki savchiligi ustiga savchilik qilish, erkaklarni ipak yo tilla iste'mol qilishi kabi ishlar misol bo'ladi. Hanafilarda makruhi tahrimini qisqa qilib makruh deb qo'yiladi. Ularning ishini nazdida makruhi tahrimi haromga juda yaqin narsa hisoblanadi. Ammo uni inkor qilgan odam kofir bo'lmaydi. 6-chi hukm makruhi tanzihi, ya'ni ozodalik makruhi. Shariat tark qilishni jazm bo'lmagan va uqubat tayin qilmagan holda talab qilgan narsa makruhi tahrimidir. Bunga mushuk va yetkich qushlar tekkan suvdan tahorat qilish, sunnati muakkada ishlarni tark qilishlar misol bo'ladi. Makruhi tanzihini tark qilgan odam savob oladi, uni qilgan odam iqobga uchramasa ham malomatga qoladi. 7-chi hukm muboh. Shariat tomonidan taklif mukallaf kishiga qilish yoki qilmaslik ixtiyori teng berilgan narsa mubohdir. Yemak yoki ichmoqqa o'xshash narsalar. Modomiki haromligi yoki man qilingandagi haqidagi hukm kelmagan narsalar muboh narsalar hisoblanadi. Muboh narsani qilganga ham, qilmaganga ham savob ham iqob yo'q. Ammo bu muboh narsani qilmaslik halokatga olib boradigan bo'lsa,
uni qilish vojibga aylanadi. Misol uchun taom yemaslik o'limga sabab bo'ladigan bo'lsa, uni yemoq vojibga aylanadi. Mana bizning Hanafi mazhabimizda shar'iy hukmlarni mana 7 turi to'g'risidagi berilgan ta'riflar mana shulardan iborat. Alloh subhanahu va taolo bularni yaxshilab o'rganib olib va ularga amal qilib borishimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin.